Mana hozir Ramazon yaqinlashyapti. Hozirdan odamlar iftorlikka harakatini boshlayapti. Menga taklif qilyapti. Men hammaga qo'lim ko'ksimda rahmat aytaman, uzr so'rayman. Alloh iftorligingizni qabul qilsin. Lekin birodar, bu iftorlik degani ham dabdababozlik, kim o'zarlik emas. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, eng yomon dasturxon, eng yomon ziyofat, eng yomon marosim qorni ochlarni tark qilib, qorni to'qlarni taklif qilingan dasturxon dedilar. Hamma qorni to'q, hamma boy badavlatga qilyapmizda. To'g'ri, iftorlikda yori birodar bilan qilgimiz keladi. Aka uka, oshna og'ayni, birodar kichkina bir davrada iftorlik qilib ko'nglini olay deysiz. Lekin yuzlab, minglab odamlarni bir to'yxona